yo'qsi yo'q uyga ekib qo'yib shuni temiga akşam yani toplu gap qilgan tomoqni ekib beramizlar ya men akada ochiq beramizlar deb o'sha degan bir odam ochiqni bo'lmaydi deb o'sha deb qittiga shu etdigan shu oshqozni mujib ketdi deb o'riyatdan gap qilganchig'i shuni keyin shuni o'riyatdan vaqirab nim qildim kimki bir ishni oldi kega o'xshaydi ishda qilib bu odam tugab qolibdi Rabia mındaqda Rabia qilibni chiqib tikadigan hamma topdiki barliq do'stlar qandaqroq avadinglar yo'q voy hurriyat nimalar deydigansiz topdikilar hurriyatdan nasıl gap qaytug'dak holi yo'q hurriyatdan faqat holi yo'q hurriyatdan bir yoz bo'lib qoldi yozish mushraqida voy uxmudoq tezbari uxmudoq ishlarni faqat bilmudoq biz Qaynaqsı ekepledim, akşam tamaq ekepledim. Ulan biz bilmeyimiz. Kalmarakam tekşi aş uyda. Uyga açıqa yerim yok. Ürütte qınavalın. Ay, qeyrındaşlar onun gibini qımağına üriyette mazır degemiş. Kucuda öz bilmeydi, özünü bilmeydi, özünü qatdi bilmeydi. Uyaqtım bu yaqım yanıp jürvadı. Kazırlama hemmesi şu. Ağız çıqa uyda, şu qariqa uyda. İşte turdu hemmesi. Biz bu qo'zg'alib chiqib qisaqshinolar yasaqchilar uyga kirib qo'yib haqiqatan ig'ir kammamdu qarindoshlarim haqiqatan ig'ir kammamdu qarindoshlar butun kepak yuz xalqqa bunday ishlar ko'rimiz dis bo'lsin hammanglarning tan sog'lik salomatligi yor bo'lsin endi bu to'g'riliq bismillahir qilganning foydasi yo'q o'ldi ketdi endi mana qariya kirdi bu kunlarni bunday vaqtlarda har kishiga nisb bo'lmasin bu kunlar haqiqatan ig'ir kammamdu qarindoshlarim haqiqatan ig'ir kammamdu mushundoq bo'lsa ig'ir kammamdu nimdoq mas'uliyati yo'q boshliqlar bu daduyning boshliqlari ig'ir kammamdu odamga ig'ir kammamda qattiq ig'ir kammamda mishda bo'lsa uyluvatsa kichiklar bo'lsa asl uyluvatsa cho'nglar bo'lsa asl uyluvatsa ochachilikdan mushtaq bo'lmay qandoq bo'ludi qarindoshlarim bu qandoq degan gap bo'lib ketdi sopmisoq bir odamni akir ketib g'ili qilamiz deb g'ilini tuttirib chiqqandan keyin bir odam o'tamaydigan uyga akirib uni shu uyda shundoq bir o'lib ketsa bu har qanday odamga ig'ir keladi buni